Renessans telekanali O'zbekiston Respublikasi Turizm Qo'mitasi bilan hamkorlikda taqdim etadi. Assalomu alaykum. Biz Farg'onadagi mashhur buloqlari bilan tanilgan Avval turizm qishlog'idamiz. Har doim bizda ko'rsatuv boshida men sizga bu qishloq haqida 3ta fakt aytaman. Ulardan bittasi yolg'on bo'ladi. Qaysi biri yolg'onligini ko'rsatuvimizning oxiriga qadar tomosha qilib bilib olishingiz mumkin. Demak, Avval turizm qishlog'idagi sarguzashtlarimiz boshlandi. Birinchi, Avval qishlog'idagi so'rilarning soni jami 1000 tani tashkil qiladi. Ikkinchi, tug'ilgandan buyon muntazam yilda bir marta ushbu qishloqqa mehmon bo'ladigan Marg'ilonlik Tojixon opa Yulduz Usmonovaning tug'ishgan opasi. Uchinchi, avvaldagi qadimiy masjidda quruvchilarning hanuzgacha ochilmagan maxsus shifrlangan yozuvi bor. Avval turizm qishlog'ida buloqlarning soni bir nechtani tashkil etadi. Parviz Farg'onadagi Avval turizm qishlog'iga keldi. Bu yerdagi 7 buloqning suvlari 70 dardga davomi. Misol uchun ayni paytda biz yonida turgan mazkur buloq suvi teri talosir kasalliklari hamda ochqozon ichak kasalliklariga ham davo ekan. Qadimiy shahar ostida yer osti yo'li bo'lgani rostmi? Qadimda bu yer katta shahar bo'lganligi aytiladi. O'rta asrlarga kelib esa avval shahri o'z maqomini yo'qotgan va qishloqqa aylangan. Avval qishlog'i haqida 10-chi asr arab geograflari Al-Istahri, Ibn Havkal va Al-Muqaddaslarning asarlarida dastlab bu shahar edi. Keyin uning atrofida butun bir viloyat qurildi yoki avval tog' etagida joylashgan. U yerda boshqa qishloqlar bor deb yozilgan. Yoqimli iqlimi, o'nlab shifobaxsh buloqlari va so'lim tabiati bilan nom qozongan tarixiy qishloq Qo'qon xonligi davrida strategik ahamiyatga ega bo'lgan joylar ro'yxatiga kiritilgan. Avval qishlog'i 20-chi asr o'zbek adabiyotining mashhur vakili Hamza hayotida alohida o'rin egallaydi. Bu yerda adibning 6 shajara avlodlari yashaganligi ma'lum. Dasturimiz davomida avval qishlog'idagi so'rilarning soni jami 1000 tani tashkil etadimi? Batafsil yaqin daqiqalarda. Avval turizm qishlog'ida buloqlarning soni bir nechtani tashkil etadi? Parviz Farg'onadagi Avval turizm qishlog'iga keldi. Bu yerdagi 7 buloqning suvlari 70 dardga davomi. Misol uchun ayni paytda biz yonida turgan mazkur buloq suvi teri talosir kasalliklari hamda ochqozon ichak kasalliklariga ham davo ekan. Qadimiy shahar ostida yer osti yo'li bo'lgani rostmi? Qadimda bu yer katta shahar bo'lganligi aytiladi. O'rta asrlarga kelib esa avval shahri o'z maqomini yo'qotgan va qishloqqa aylangan. Avvaldagi o'nlab buloqlar atrofini obod qilib, xalq xizmatiga topshirgan Rasuljon ota qishloq tarixi haqida ming bir rivoyat borligini aytadi. Xalq tilida eshitganlarimiz, manba asosiy manba yo'q, lekin eshitgan so'z og'zma og'iz kelgan gaplarga asosan payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning vorislari, ya'ni nasllari, opa xo'ja pirim hazratlari shu Marg'ilon shahriga kelgan, Marg'ilon xalqi non bilan yaxshi kutib olishgan ekan. Atlarni ko'rib, nima qilib, nimaga bitimcha qurg'oqchilik yetsa, biz tomon qishlar ko'rsatamiz, shu shanda yaxshi kelmayapti, shu keldi yaxshi bas deb. Keyin shu hazrat pirim shu kelishgan ekan. Kelib yetib oldim juda hali qamizzor, to'qayzor bo'lib betlar qarovsiz holda bulaqlar chiqib chiqmasdan turar ekan. Keyin o'sha opa xo'ja pirim hazratlari kelib hasalarni berga urib chiqqin deganda shu buyruq bergan Allohni inoyati bilan shu buloqlar chiqqan ekan. Hozir mana ko'rgan bo'lsalaring mana chiroyli buloqlarimiz endi hozir zamonaviy nima keltirganmiz. Bizda tepada ham buloqlar bor. Shu to'planib shu Marg'ilon soyi o'tadi. Marg'ilon soyiga qo'shilib shu keyin Marg'ilon xalqi eskitdan shu suvdan foydalangan.
Aytishlarcha avval turizm qishlog'idagi buloqlarning suvi turli xastaliklarga davo. Misol uchun ayni paytda biz yonida turgan mazkur buloq suvi teri talosir kasalliklari hamda ochqozon ichak kasalliklariga ham davo ekan. Bu buloqlarda tarixiga kelsak, o'sha sirli buloq deb ataladi. Oldin bu yerda yer osti yo'li bo'lgan. Savdogarlar yo'l-yo'la kelib dam olib o'tib ketish o'rga. Cho'kkandan keyin shu mana sirli buloqni o'sha nimani olib shetdan chiqadi. Yer osti yo'li haqida gapirdingiz. Bu inson qo'li bilan qilinganmi yoki? Yo'q, inson qo'li bilan o'sha vaqtda inson bilan qilingan. O'sha odamlar o'tib, o'sha buloqda o'tirib dam olishib, lekin mana Toshkentdan, Qo'qondan ko'p shaharlarga oqtarib kelib, shuni olib ketishyapti. Bugun biz o'z ko'zimiz bilan ham ko'rib turibmiz. Dam oluvchilar va ziyoratchilarning soni aynan bu hududda keskin oshgan so'nggi paytlarda. Buning sababi nima va ularga qanaqa imkoniyatlar taqdim etishyapti? Endi mana turizmni rivojlantirish bo'yicha mana shu vazirlik xabarlari chiqqan, mana harakatlar bo'lyapti. Yaqinda Yaponiyadan kelishdi. Yaponiyadan kelib, mehmon qildik, milliy kutib oldik. Yaxshi gap so'zlar bo'ladi. Yaponlarda qiziqqani, bu suvni sotasizlarmi dedi. Ha, yo'q, sotmaymiz. Bu xalqning mulki bu. Tozalab turamiz, nima qilamiz? Shu xalq foydalanadi. Suvarishlar, ichimlik ishlari, ichiladi. Lekin hayron bo'lyapman. Masalan, Fransiyadan kelishdi. Rossiyadan kelishdi, Turkiyadan 3-4 marta kelishdi. Avval qishlog'idagi buloqlar kishiga ilhom bag'ishlaydi deydi hunarmand Otamirza Otajonov. Shogirdlaringiz soni nechdan tashkil etadi? Sanoqqa yetmayman, bor shogirdlarim. Hozirgi kunda bolalarim qo'li gul hunar ustamasi. Keyin bog'bonmiz, bog'imiz bor, ozna gilos. Olma. Suhbatdoshimiz bugun bir qator xizmatdosh do'stlari bilan bu maskanda jam bo'lib, yoshlik xotiralarini yodga olishmoqda. 78-yil armiyaga borganmiz. 4 yildan beri mana xizmatdoshlar bilan shata o'tirishda o'tiribmiz. Bizning maqsadimiz birinchidan uchrashishimiz, bir-birimizni didor g'animat deydi-yu. Mana o'tirgan stollarimizda bari mashinalar xizmatdoshlar. Bu yerda soylari, buloqlari bor, salqinligi bor, daraxtlari, chinorlari. Mahallaning hokim yordamchisi Doniyor Xo'ja Madaminov yaqin kelajakda qishloqda yaxshi yangiliklar bo'lishi kutilayotganligini aytdi. Biz va siz turgan bu qishloq tarixiy bo'lgani bilan bir qatorda bugun ham zamonaviy ko'rinish kasb etyapti. Ya'ni qishloq hududi sayyohlar uchun va dam oluvchilar uchun yangi imkoniyatlarni taqdim etyapti. Avval qishloq juda ham bir to'lim qishloq bo'lib, shifobaxsh buloqlari, soylari va to'lim tabiati bilan alohida ajralib turadi. May oyidan boshlab oktyabr oyiga qadar mahalliy hamda xorijiy turistlarni tashib yuradi. Mahalliy aholimiz juda mehmondo'stligi bilan o'zini xizmat ko'rsatib kelyapti. Bir necha 10 yil avval ham aynan mana shu qishloq o'zini go'zal tabiati va musaffo havosi bilan yurtdoshlarimizni jalb etib kelgan, ammo dam oluvchilar faqatgina kelib, biron ovqat tayyorlab pishirib, yana ketish taraddudida bo'lishgan. Ammo bugungi sayyohlar, turistlarning qarashlari boshqacha. Ular yotib qolish, tunab qolish va dam olish muddatini ham ko'proq qilishni xohlashadi. Chet ellik hamkorlarimiz bilan, turizm boshqarmasi bilan hamkorlikda bir nechta loyihalarni amalga oshirdik. Oilaviy mehmon uyi tashkil qilgan xonadonlarimizda mehmonlarga xizmat ko'rsatish sifatini yanada oshirish, masalan aytaylik, chetdan kelgan sayyohlarimiz uchun oddiy milliy urf-odatlarimizni ko'rsatib bera oladigan darajadagi mashrutlarni tashkil qilishni rejalashtirganmiz. Mana shu soha rivojlanar ekan, albatta mutaxassislar ham o'z ustida ishlashi kerak. Mutaxassislarni tayyorlashda qanaqa ishlar olib boryapti? Ularni o'qitish tizimi? Albatta, bu borada ham bir qator ishlar amalga oshirildi. O'tgan yilgi Germaniyaning GIS tashkiloti bilan hamkorlikda 30dan ortiq fuqarolarimizni mehmonlarga xizmat ko'rsatish servis sohasi bo'yicha o'qitib sertifikatlarni olib berdik. Doniyor aka, biz qishloq hududi bo'ylab aynan mana shu ariq soy bo'ylab ikkita tomonlar kichik sayohatimiz davomida ikkala tomonda ham mahalliy aholi bir necha so'rilarni mehmonlar uchun tayyorlab qo'yishganini ko'ryapmiz. Va ular sonini yaxshilab e'tibor qaratadigan bo'lsak, juda ham ko'p. O'rtacha hisobda mana shu qishloqda nechta so'ri bo'lishi mumkin? O'rtacha hisobda hozirgi kunda 1000 ga yaqin so'rilar mavjud. Bularni sifatni yanada oshirish, sifatli xizmat ko'rsatish, milliy urf-odatlarni ko'rsatish bo'yicha dasturlar ishlab chiqib, aholiga tushuntirishlar olib boryapti. Keling, endi mana shunday so'rilardan yana navbatdagilarini bevosita oldiga borib kuzatamiz. Chunki ularning hammasi bir-biridan farq qiladigan uslubda tayyorlangan ekan. Bular kengroq ekan ozgina. Bir qishloqda 1000 ta so'ri, bir ting deganingizda ishonish qiyin. Ammo avvalga kelib, birma-bir sanab ko'rsangiz, bunga o'zingiz amin bo'lasiz. Avval turizm qishlog'ida
buloqlarning soni bir nechtani tashkil etadi va ularning barchasi bir-biriga qo'shilib-qo'shilib borib soyga quyiladi. Soy esa qishloq hududi bo'ylab o'tgan. Toyning atrofida turli dam olish maskanlari bor. Ayni paytda siz ovozni eshitayotgan bo'lsangiz kerak, to'y tantanalar o'tkazish uchun ham ajoyib maskan bu yerda barpo etilgan. Biz hozir ana shu joyga kirib, bu yerdagi to'y sohiblarini ijodiy jamoamiz nomidan tabriklamoqchimiz. Assalomu alaykum. Mana vodiylik serqiyosh o'lkamizning yuzi taftli, mehrga, muhabbatga to'la bo'lgan aziz insonlari. Xush kelibsizlar. To'y muborak bo'lsin. Bugun RTV Xalqona telekanali ijodiy jamoasi avval turizm qishlog'ida sunnat to'yda ishtirok etayotganimizdan g'oyatda xursandmiz. Ijodiy jamoamiz nomidan to'y bolalarimizga va ularning ota-onalariga faqat eng yaxshi tilaklarni izhor etamiz. To'y bolalarimiz mana shu yurtga foyda keltiradigan yigitlar bo'lsin. Dasturimiz davomida tug'ilgandan buyon muntazam yilda bir marta avval qishlog'iga mehmon bo'ladigan Marg'ilonlik Tojixon opa Yulduz Usmonovaning tug'ishgan opasimi? Batafsil kelgusi daqiqalarda hikoya qilamiz. Avval turizm qishlog'ida buloqlarning soni bir nechtani tashkil etadi. Parviz Farg'onadagi avval turizm qishlog'iga keldi. Bu yerdagi 7 buloqning suvlari 70 dardga davomi. Misol uchun ayni paytda biz yonida turgan mazkur buloq suvi teri talosir kasalliklari hamda ochqozon ichak kasalliklariga ham davo ekan. Qadimiy shahar ostida yer osti yo'li bo'lgani rostmi? Qadimda bu yer katta shahar bo'lganligi aytiladi. O'rta asrlarga kelib esa avval shahri o'z maqomini yo'qotgan va qishloqqa aylangan. Tojixon opa tug'ilgandan buyon deyarli har yili ushbu buloqlar boshiga kelib, ona tabiat in'omlaridan bahramand bo'lib qaytadi. Sizni bittada ko'rganda aynan ta'lim tarbiya sohasi vakilasi bo'lganligingizni payqadim. Maktabda ishlaganmisiz yoki bog'chada? Oho, bo'lmasam siz yuzlab bolajonlarga o'g'itlar o'rgatgansiz. Siz Marg'ilon farzandisiz, adashmasam. Yulduz Usmonovaga qarindoshmisiz? Marg'ilondan bo'ladi. Uzoq avlod desam ham bo'ladi. Qizini boqqanman Nilufarda. Demak, sizning qizlik familiyangiz Usmonova. Yulduz Usmonovaga qarindosh. O'zbekiston xalq artistining qarindoshi Tojixon Jo'rayeva bu joylar uning yoshlik damlarini eslatishini aytadi. Bugun aynan mana shu turizm qishlog'iga kimlar bilan birga keldingiz? Mahallam bilan, qo'shnilarim bilan yig'ilishib keldik. Mahalla, qo'ni-qo'shnilar. Endi navbat keldi sinfdoshlar bilan yurib aylanib, endi hozir pensiyadaman. Hamma yo'g'i havolar toza, mana suvlar ham toza. Yetti buloqlarga boruvdik bunchalik bastida, Gultayga bordik, bunaqasi qo'yiladi, bu toza bastida. Hamma yo'q chiroyli. Televizorda ko'rdim deb o'tiribman. Televizor ekranida ko'rib havas qilib kelgan manzilga, endi yana bizni tomosha qilayotganlar sizga havas qilib ham bu yerga kelishlari mumkin. Yoshliklarimizni eslaymiz. Mana yaqinda Shahmardonga borib 5 kun turib keldik-da. Yoshligimizda piyoda chiqqandik Dugobasiga. Tog'langa o'tib borib keldik. O'sha yerga piyoda chiqib tushganmisiz? Ha. Mutaxassislar suvning mayin shivirlashi ham aslida insonning salomatligiga davo deyishgan va buni hatto bobo kalonimiz Ibn Sino ham o'zlarining tib qonunlari asarida yozganlar. Bugun aynan mana shu avvaldagi dam olish maskaniga kelib, biz o'zimiz ham bunga amin bo'lyapmiz. Dam olish maskaniga keluvchilar soni kuniga 500 ta 600 ta tashkil qiladi. Yozda o'rtalarda undan ham ko'proq 700 ta 800 tagacha chiqadi bu son. Asosan qayerlardan kelishadi? Asosan o'zimizning mahalla shu vodiydan eng ko'proq Andijon, Namangan turistlar ham juda ko'p keladi. Baqa kechagina mana Germaniyalik turistlarni kuzatdik. Yaponiyadan kelishdi. Bizga asosan shu buloqqa qiziqib ko'proq mehmonlar kelishadi. Asosan shifobaxsh suvlar, so'lim tabiati, salqinligi, keyin ishchilarimizni mehmondo'stligi, taomlarimizni mazaliligi bilan, joylarimizni shinamligi bilan
yaxshi dam olganlari uchun hammasi minnatdor bo'lib chiqib ketishadi bu yerdan. Bu joy oldindan bo'lgan, lekin biz bu yil olib, qayta rekonstruksiya qilib, qaytadan jihozlab, gullar, mana daraxtlar bilan bezatib, bu yil mana qaytadan ishga tushirdik. Va bizga ma'lum qilishlaricha endi nafaqat yozda, balki qishki mavsumda ham mehmonlarni kutib olish uchun taraddud allaqachon boshlangan. Yozda juda ko'p odam keldi, qishga ham joy qilinglar deganligi sababli. Yo'q deyolmasdan, mana qishki joylarimizni ham boshlab yubordik. Qishin yozin, yil 12 oy ishlashni boshlaymiz. Bizga yaqindan yordam beryapti. Mana hokim yordamchimiz, mahalla fuqarolar yig'ini, yaqindan tuman hokimi keldi, prokuratura. Ular ham qo'ldan kelgancha hamma yordamlarni berishyapti. Yaxshi niyat yarim davlat deb aytadi bizning dono xalqimiz. Yaqin kelajakda aynan siz ish boshqarayotgan mana shu dam olish maskanini qanaqa yangiliklar kutyapti? Dam oluvchilar sonini nechta yetkazish rejalashtirilgan? Qanaqa yangi imkoniyatlar, dam oluvchilar uchun qulayliklar yaratilishi ko'zlangan? Hozir bizning keyingi maqsadlarimiz, rejalarimiz to'g'risi sezonda odam sig'madi, sig'diralmadik, joyimiz kamlik qildi. Hozir keyingi sezongacha bundan-da ko'paytirib, yana joylarimizni, so'rilarimizni, stol-stullarimizni ko'paytirib, 1000 ta 1.5 mingtaga yetkazish maqsad qilib qo'yganmiz. Dam oluvchilar, bu yerga kelib ketganlar Ilhomjonni maskanlarda mazza qilib dam oldik, ilhomlandik, yana kelamiz deb yana kelaversin. Siz ularni labay deb kutib olishdan hech qachon charchamang. Sog' bo'ling. Avval qishlog'i Farg'onadagi ushbu mintaqa atrofidagi boshqa qishloqlardan ancha avval paydo bo'lgan. Uning nomi bo'yicha ham turli taxminlar mavjud. Misol uchun musulmonlar taqvimi bo'yicha 3-chi Rabiul Avval oyining nomi bilan ham nomlangan bo'lishi mumkin yoki yana bir taxminlarga ko'ra sug'cha avara so'zidan, ya'ni mustahkam so'zidan olingan bo'lishi mumkin, chunki Xojam podshoh qal'asining qadimiy qoldiqlari ham aynan mustahkamligi bilan mashhur va aynan mana shu hududda topilgan. Bu yer avliyomiz chilla o'tirgan joylari. Ismlari Hoji Hasan Muhiddin Said. El ulug'lab Xo'jam podsho deydi. Saidlar avlodi payg'ambar avlodi hisoblanadi. Shu yerda chilla o'tirgan inson 29-chi avlod hisoblanadi. Bu g'or oldin ochiq bo'lgan. Bag'dan kirib do'ngdi u tarafidan chiqilgan. O'rtada buloq bo'lgan. Tayyor joyga kirib chilla o'tirganlar. 365 yildan o'tdi chilla o'tirganlariga. Bu tepalikka 2500 yil bo'ldi. Juda qadimgi joy hisoblanadi. Mana shu yerda ko'rgan suvlaringiz hammasi buloq suvlari, zak suv hisoblanadi. Shu qishloqdan chiqqan suv 3.5 kilometrdan hisobda oqib kelyapti. Qadimda bu yer katta shahar bo'lganligi aytiladi. O'rta asrlarga kelib esa avval shahri o'z maqomini yo'qotgan va qishloqqa aylangan. Bunga mo'g'ullarning istilosi va vayronagarchiliklari sabab bo'lgan deyiladi. Ayni paytda biz aynan o'sha shahar qoldiqlaridan biri bo'lgan qadimiy g'or ichidamiz. O'tmishning sirli afsonalari bilan birga zamonaviy obyektlari bilan ham sayyohlarni o'ziga ohanabodek tortayotgan avval qishlog'ida yilning barcha mavsumlarida dam olish uchun imkoniyatlar hozirlangan. Qishki yopiq dam olish maskanida dam olayotgan hordiq chiqarayotgan otaxonlarimizni so'zga tutmoqchimiz. Assalomu alaykum, hormang. Va alaykum. Omonmisiz? Sihat salomat. Allohga beada shukr. Rahmat. Keksalik gashtini surayotganlar deganda biz o'ylardik. Nima degan ekan keksalik gashti deb va buni so'z bilan gapirib ham bera olmaymiz, garchi ijodkor bo'lsak ham. Ammo siz bu borada yaxshi ma'lumot bera olasiz. Keksalik gashti aynan avval turizm qishlog'ida qanday kechyapti? Keksalik gashti deganda qizlarni uzatib, o'g'illarni uylab, hamma yoqdan tinib-tinchi, farzandlarga uy joylarni qilib, salomat bo'lganingizdan keyin halovatingizni topib, keksalik gashtini surishni boshlaysiz. Shundan keyin shu dam oladigan joylarga, havosi toza joylarga borishni xohlaysizda, va do'stlarimiz bilan birga biz har 20 kunda, 15 kunda, uzog'i 1 oyda dam olamiz. Biz respublikani hamma joyini aylanib chiqamiz. Surxondaryoga borganmiz, Sherobodlarga borganmiz, Oltinsoylarga borganmiz, Imom at-Termiziylarni ziyorat qilganmiz, Qashqadaryolarda, Ulug' Amir Temur tug'ilgan yurtlarda, Kesh shahrlarida, Shahrisabzlarda ham sayohatga borganmiz. Buxoroda 7 pirni bir necha marotaba ziyorat qilganmiz. Samarqandda Imom Buxoriyni
ziyorat qilganmiz. Samarqand shahrini, Registonlarni, Bibi xonim madrasalarini, hamma joylarni hammamiz shu o'rtada bir yurib ziyorat qilganmiz. Xorazmga, Xivaga, Chanqalalarga borganmiz. Bir 15-20 kundan keyin Turkistonga Xo'ja Ahmad Yassaviyga bormoqchimiz. Bugungi navbatimiz mana shu 7 buloqqa kelgan ekan. Avvalga keldik. Avvallari ham bu yerda bo'lganmiz. Bu safar ham yana keldik, bir dam olib ketaylik deb. Bu yerda havosi yaxshi, xizmatlar yaxshi, yigitlar hammasi yaxshi xizmat qiladi. Hammamiz shahrixonlimiz, 63 ga kirganmiz. Hamma joyda ham odamlar bir yoshib o'tib, huzur halovat qilishni boshlagandan keyin shunaqa havosi yaxshi joylarga dam olishni xohlaydi-da. Meni hozirgi kunda 2 o'g'lim bor. Xo'sh, 4 nevaram bor. Kelinglar, bu safar 7 buloqqa avval qishlog'iga boramiz. O'sha yerda yig'ilamiz degan taklif kimdan chiqdi? Mana shu yigit chiqdi, mana shu yigit aytdi. Oldin ko'p kelganmizda, shu Muhammadjon o'rtog'imiz aytdi, shu yerga boraylik. Birga o'qiganmiz 1 sinfdan, hammamiz mana shu oqibatimiz Xudoga shukr yaxshi yomon emas. Biz 20 kunda mana shunaqa joylarga borib, sayohatlarga borib, 1 kun, 1.5 kun turib kelamiz. 7 buloqqa boramiz dedim, ana shu yerlar ajoyib, havolari zo'r. Bir ashetlarga borib damlarda olib kelamiz deb shu yerga olib keldim o'rtoqlarimiz bilan billalashib qorda chiqarib yuribmiz mashetlarda. Dasturimiz davomida avvaldagi qadimiy masjidda quruvchilarning hanuzgacha ochilmagan maxsus shifrlangan yozuvi bormi? Avval turizm qishlog'ida buloqlarning soni bir nechtani tashkil etadi. Parviz Farg'onadagi avval turizm qishlog'iga keldi. Bu yerdagi 7 buloqning suvlari 70 dardga davomi. Misol uchun ayni paytda biz yonida turgan mazkur buloq suvi teri talosir kasalliklari hamda ochqozon ichak kasalliklariga ham davo ekan. Qadimiy shahar ostida yer osti yo'li bo'lgani rostmi? Qadimda bu yer katta shahar bo'lganligi aytiladi. O'rta asrlarga kelib esa avval shahri o'z maqomini yo'qotgan va qishloqqa aylangan. Xosiyat ona kelinlari bilan yig'ilib, avval qishlog'iga tez-tez kelib turishadi. O'zingiz osmalarni qo'yib olibsiz. Ha, kim tayyorlab berdi? Qaysi keliniz? Mana shu kenja kelinim ham, hamma o'zimizdan, hamma kelinlarim, qizlarim tabiiy narsa. O'zimizni o'smay bu. Mana shu turganlar bari bular yarimi hali. Ha. Yarimlari kelgan yo'q. Jamoam katta mana deng, armiyangiz kichli. Ketpanku. Erkaklar qani endi? Ish qilyapti ular. Ularni chaqib o'zimiz kelyapdik. Ularni ishlatyapsiz, o'zingizlarga dam olish. Bir necha bor kelgansiz, to'g'rimi? Bu safar kimlar bilan keldingiz? Bu safar mana kelinlarim, nevara kelinlarim, qizlarim. Bizga juda yaxshi xotirat qo'ygizib, mana o'shaning bolalarimni boshlab keldim. Kechagi shart-sharoitlar yaxshi ekan. Hamma yo'g'i yaxshi mana ko'rganlaringizdek pokiza. Qolasizlarmi yo bugun qaytasizlarmi? Qani, ketgach ko'ramiz. Aha. Kelin nevara cheraveladim, qolaman desa qolamiz. Yoniyat bor, hamma sharoitlar bor ekan. Rahmat yaratganlarga. Hududdagi 7 buloq shifo sihatgohi bugun turli xastaliklarni davolashda peshqadamlik qilmoqda. Tibbiyot turizmini rivojlantirishda bu maskanning alohida o'rni bor. Jo'rabek aka, bu maskanga yaxshi niyatlar bilan sog'lomlashtirish uchun yurtdoshlarimiz turli nuqtalardan tashrif buyurishar ekan va nafaqat mutaxassislar, balki asosiy eng katta davolovchi bu ona tabiat deganini bizga aytishdi. Bizning 7 buloq shifo sihatgohimiz 2012 yili tashkil topgan bo'lib, bu sihatgohda yurak qon tomir nerv asab sistemasi kasalliklari bo'yicha bemorlar ya'ni davolovchilarimizdan olamiz. Hozir aytib o'tganingizdek, bizni sihatgohimizda davo muolajasidan ko'ra ko'proq dam olgani kelganlar havo uchun keladi. Sababiki, bizni Shohmardonga yaqin bo'lganligimiz sababli havosi ancha namligi yuqori. O'sha yo'lda kelayotganda bilgan bo'lsalaring kerak, bu zonaga o'tishinglar bilan havoda namlik boshlanadi. Bugungi sihatgoh imkoniyatlari haqida va bir paytning o'zida necha nafar yurtdoshlarimizga xizmat ko'rsata olishi haqida ham gapirsangiz.
Hozirgi kunda biz 50 nafar dam oluvchilarga xizmat ko'rsatamiz, Farozbek. Endi kelajakdagi niyatlarimiz, kattalashtirish niyatlarimiz bor. Boya ko'rganingizdek, loyihachilarimiz, quruvchilarimiz keldi. Yangi binolarni qurib, kelajakda ham ishchilar o'rnini oshirmoqchimiz, ham dam oluvchilar sonini ko'paytirmoqchimiz. Turizm qishlog'i maqomini olganimizdan keyin 500 ga yaqin qo'shimcha ish o'rinlari yaratiladi. Buni negizida tadbirkorlik subyektlariga soliq imtiyozlari qo'llaniladi. Turizm oqimi juda ham keng rivojlanib, chet eldan va mahalliy turistlar oqimi kengayib boradi. Yangi hostellar loyihalari ishlab chiqilgan, qo'shimcha oilaviy mehmon uylari ishlab chiqilgan. Aytish kerakki, tashrif buyuruvchilarning diqqatini tortayotgan jihatlardan yana biri bu qadimiy qadamjolardir. Masalan, 3 asrni ko'rayotgan qishloq masjidi qurilishida 1001 sinoat yashiringan deydi Muxtor ota. Ushbu qadimiy masjidni kimlarning mehnati singan? Boni degani bino kunanda. Aha. Arab tanama qatla yozdi, keyin o'zbekcha yozdi. Bino kunanda. Bino quruvchi. Bino quruvchi degan so'z bizga tarjima qilgan bino quruvchi El Muhammad Suvonqul o'g'li. Naqqosh Muhammad Shokir Anjoni. Naqq gul bergan odam, demak oti Muhammad Shokir Anjoni. Amal usta. Ustachilik amalni kim qilgan desa, Xol Muhammad Chimyoni. Arab tilida yana shundan gap borki, abjad harfi deydi. Har bir harf, har bir x va ma degan harfa biranta sir saqlaganda, demak o'sha Xol Muhammad xasadan chiqadimi, chimyonni chesidan chiqadi, shu chiqsa-da o'sha yiliyam chiqadi, 1800-ga 1400. Quruvchilarning sirli kodi hali hanuz ochilmagan. Bunda qanday ma'no yashiringanligi mavhumligicha qolmoqda. Masjid ustunlarining shaklida ham odam silueti alohida inobatga olingan. Qolaversa, yer qimirlashlarga bardoshliligini oshirish uchun shift qismida yog'ochlar parallel emas, perpendikular joylashtirilganligi ham guvoh bo'lishingiz mumkin. 100 yildan beri qizil-qizilcha turibdi, oq-oqcha turibdi. Yani biz bazı birler yapıyorduk, o şefayette gün çıkarken bir adam getirirken, gün başka bir adam getirirken, tuhum yapıp gelirken. Avval qishlog'ining yana bir qadimiy manzillardan biri bu Mux Podshoh Tepa madaniy meros obyektidir. Arxeologiya yodgorligi miloddan avvalgi 6-8 asrlarga tegishli bo'lib, ayni paytda qadimiy qal'a qoldiqlari davlat muhofazasiga olingan. Biz sizga dastur boshida aytgan 3 faktimizdan qay biri aslida yolg'on? Javob yaqin daqiqalarda. Avval turizm qishlog'ida buloqlarning soni bir nechtani tashkil etadi. Parviz Farg'onadagi avval turizm qishlog'iga keldi. Bu yerdagi 7 buloqning suvlari 70 dardga davomi. Misol uchun ayni paytda biz yonida turgan mazkur buloq suvi teri talosir kasalliklari hamda oshqozon ichak kasalliklariga ham davo ekan. Qadimiy shahar ostida yer osti yo'li bo'lgani rostmi? Qadimda bu yer katta shahar bo'lganligi aytiladi. O'rta asrlarga kelib esa avval shahri o'z maqomini yo'qotgan va qishloqqa aylangan. Avval qishlog'idagi so'rilarning soni jami 1000 tani tashkil qiladi. Bu rost. Hozirgi kunda 1000 ga yaqin so'rilar mavjud. Bularni sifatni yanada oshirish, sifatli xizmat ko'rsatish, milliy urf-odatlarni ko'rsatish bo'yicha dasturlar ishlab chiqib, aholiga tushuntirishlar olib boryapti. Avvaldagi qadimiy masjidda quruvchilarning hanuzgacha ochilmagan maxsus shifrlangan yozuvi bor. Bu ham rost. Arab tilida yana shundan gap borki, abjad harfi deydi. Har bir harf, har bir x va ma degan harfa biranta sir saqlaganda, demak o'sha Xol Muhammad xasadan chiqadimi, chimyonni chesidan chiqadi, shu chiqsa-da o'sha yiliyam chiqadi, 1800-ga 1400. Tug'ilgandan buyon muntazam yilda bir marta ushbu qishloqqa mehmon bo'ladigan Marg'ilonlik Tojixon opa Yulduz Usmonovaning tug'ishgan opasi emas. Umuman ularning hech qanday qarindoshlik rishtalari ham yo'q. Lekin siz Marg'ilon farzandisiz, adashmasam. Yulduz Usmonovaga qarindoshmisiz? Yo'q, qarindosh emas. Marg'ilondan bo'lar. Qizini boqqanman gruppada balakim. Nilufarda, ha. Mani gruppamda bo'lgan. Hammasinadir-ku, qarindosh emasmiz. Qizli familiyam Usmonova, hozir qizining familiyasi Jo'rayeva.
Avval turizm qishlog'idagi sarguzashtlarimiz o'z nihoyasiga yetdi. Ko'rsatuvimizning keyingi sonlari qayerda tasvirga olishni xohlaysiz? Bu haqda bizga yozib yuborishingiz mumkin. Hamkorlik uchun turizm qo'mitasiga minnatdorlik izhor etamiz. Yana lokatsiya parvizga loyihasida ko'rishguncha omon bo'ling.